Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz yana aylanishga chiqdik. Anne ila mama bilan. Anneciğim. Dikkat edin. Aferin. Buradan gidelim mi? Buradan gideceğiz. Orası kayar balkın. Men ishlayotgan joy Antaliyaning Alanya elchisi tumani. Kichkina joy, lekin rosa chiroyli, turist ko'p. Rus, ingliz, nemislar ko'p. Lekin narx-navosi qimmat ekan. Yani İstanbul'dan ham qimmatroq ekan. Sokin bir yer. Boya bir yomg'ir yog'ib o'tdi. Keng. Kelin. Yavaş. Buraya. Buradan. Buradan. Bu yoldan geçeceğiz. Sakin bir yer. Maşın o'tib ketsin. Maşın. Araba geçsin, araba. Gittik. O'zbek tilida gapirib o'tdim. Adashdim meni. Mana shu yerda ishlayman. Mana tog'lar, toza havo, lekin qor yog'mas ekan Antaliyada. Antaliyada qor yog'mas ekan, ora-sirada yomg'ir. Yani bugün 25 noyabr. Kun issiq. Bitta maykada yursayim bo'ladi. Hozirgacha dengizda odamlar cho'milayapti. Kecha ko'rdim damga chiqqanimda. Hozirgacha endi ko'pmasu bor bir 10 tachalar odam bor yani. Yaxshi. Lekin Turkiyaga kelmaganlar havas qilishi mumkin. Turkiyada yashashda lekin menga yoqmay qolgan. Turkiyada yashash o'zimning baribir vatanim yaxshi ekan.